Assalomu alaykum. Bugun darsimizda petla tugma bilan qanaqa qilib ishlashni o'rganamiz. Bibliotekaga kirib avatar tanlaymiz. Erkak kishi bo'lsa, bu safar keyin yana modular library'da rubashka tanlaymiz. Yoqasini turini tanlaymiz. So'ng bo'ldi, hammasini tanladik. Endi mana andazani chetida uni qora как ten bo'lib turibdi, shuni o'chirishimiz kerak. Soya bo'lib turgan narsani o'chirishimiz kerak. Bo'lmasa redaksiyasiz qila olmaymiz buni. O'ng tarafdagi tugmani bosib turib remove modular relationshipni bosishimiz kerak bo'ladi. Mana yo'qoldi bu masala. Keyin mana tugmasi bor. Mana shu tugmalarni hozir o'chirib tashlab boshqatdan qilamiz. Tushunishimiz uchun. Tak. Orada mana tugma instrumenti bor 3D da. Belgilab turdim-da, o'chirdim. Yog'ni ham xuddi shunaqa belgilab turib o'chirishimiz kerak. Redaktировать petla tugmani bosamiz. O'zim mana shu redaktировать-ga bossa ham bo'ladi, в принципе. Hammasini o'chiriladi shunda. Mana shu redaktировать-ga bosib, bu yoq taraf bilan bu yoq tarafni o'chirib tashlaymiz. Tak. Endi mana shu bazaviy liniyalarni o'chirsa bo'ladi. Удалить все базовые линии с аккаунта. Так. Endi o'ng tarafdagi удалить все базовые лекала dedi. Так. Polygon rectangle. Polygon. Tak. Mana o'rtasini topishimiz uchun bilasizlar. Hozir uni o'chirib tashlaylik. Так. Преобразовать точку кривой qilamizda. И mana nuqtani o'rtaga o'zi ham olib kelyapti, chunki bu yoqda ham bor. Uni agar mana buni ham o'chirib tashlasak, преобразовать точку кривой qilamiz. Endi shuni o'rtasini topishimiz uchun o'ng tarafdagi tugmani bosib, bu yoqqa 50% qilamiz. Yo'q, bu butun anaqani liniyani anaqa berar ekan. Tak. Mana split by length ga bosib turib, number of segment ikkita segmentga bo'lib bermani deb komanda berilyapti. 1.56 dan tushyapti. OK'ni bosamiz. Keyin bu yoqqa bosamiz. Base polygon, swobodный polygon. Chap tarafdagi tugmani bosib, shift bilan tepagacha olib kelaman. Kartni bosaman. Xuddi shunaqa bu yoqdan ham, bu yoqda уже tayyor. O'ziniki qolgan.
bo'ldi. Endi demak bu tarafimizda petля bo'ladi, bu tarafimizda tugma bo'ladi. Tugma instrumentga bosamiz. O'ng tarafdagi tugma. Tak. Birinchi bo'lib bu yoqda bo'ladigan bo'lsa, tak 3 sm. Tepadan 3 sm hosil davomida qoldirib olamiz. Keyin shuni belgilab turib, o'ng tarafdagi tugma set number 7 lines bosamiz. Redakировать petля bilan tugmaga bosamiz. Mana shunga select move button. Buni belgilab turib, Ctrl+C, Ctrl+V ni bosamiz. Mana уже kopировать qilyapti. Endi bosishdan oldin o'ng tarafdagi tugmani bosib olamiz. Oralig'ini so'rayapti. Oralig'i qancha bo'lishi kerak? Intervalda 7 qilamiz. Nechta? 8 ta bo'lsin. Yoki 7 ta bo'la qolsin. Okey. Yo'q, 7 ta kam ekan. Yana bitta qilib olsak bo'ladi. Orasi 7 ta. Bo'ldi. Tak, endi petlyani ham xuddi shunaqa razmerda qilish uchun, to есть belgilab olamiz. Belgilab oldim. Ctrl+C, yo'q. Bu yerdacha o'ng tarafdagi tugmani bosamizda mirror past position only deb bosiladi. Mana. Xuddi shuni o'zini shift bosib turamizda, mana shu o'rtasiga olib kelamiz. Bu yoq bilan bu yoq to'g'ri turibdi menda, tekis turibdi. Shuni ham tekshirib olasizlar. Endi buni petlaga aylantirishimiz kerak. Yana belgilab turib, o'ng tarafdagi tugma convert to button hole petlaga qilib beryapti. Endi buni vertikalni qilishimiz kerak. Belgilaymiz. O'ng tomonda образователь obyektda tugma bor, petля bor. Petlaga bosamiz. Mana ugl bor. Uglni 90 gradus qilsak aylanadi. Mana aylandi. Keyingi masala tak. Razmerini qilamiz. Yana 2 marta default button hole ga bosamiz. 2 marta bosdim. Shirina degan joyda 1/4 qoldiramiz. Bu yerda ham mana ranglarni o'zgartirsa bo'ladi. Turini o'zgartirsa bo'ladi. Kostyumlar uchun oddiy petla turadi. Endi xuddi shunaqa qilib tugmani ham razmerini o'zgartiramiz. Uning uchun yana tugmaga bosamiz. Default button home ga bosib 2 marta bosamizda shirina degan joyda 1/2 qilamiz. Okey, bu yerda ham tugmani turini tanlasa bo'ladi. Tak, endi qaranglar, men bu yoqda hozir mana buni ham o'chirib qo'ysak bo'ladi. Mana petlasini ham o'chirib yuboraylik. Xo'p. Endi hozir simulyatsiyani bosadigan bo'lsam, mana bu yerda tikilgan bu, o'shaning uchun bo'lmadi. Hozir mana bu yerda tikilgan joyini olib tashlasam,
Mana. Bu mana shunaqa bitta. Demak, pastga bosamiz. Agar mana shunaqa qotayotgan bo'lsa, mana bu yerga qaranglar. Eng oxirida yoki o'rtada turgan bo'lsa, katta ehtimolda ko'pchilikda qotadi. Kompyuter o'shanda fast GPU qilganda tez anaqasi bo'ladi, grafikasi sal kamayadi, lekin ishlashga yaxshi zo'r. Endi originalga o'xshab mana bu yerdan tikib olishimiz kerak bo'ladi. Uni agar mana bunaqa qilsak, mana shu liniya bo'yicha prosta tikib qo'yiladigan bo'lsa, bu mana shunaqa tikib qo'yadi. Bizga kerak, чтобы mana shu tarafi oldida bo'lishi kerak, bu tarafi ichiga kirib ketishi kerak. Uni shuni nima qilamiz? Orqaga qaytamiz. Shu o'chiramiz. Bulavka bilan foydalanamiz. Chetiga bosdik, buni ham chetiga qildik. Endi shu o'zida o'sha oranjoviy joy bilan turgan joyida. Tak. Yana bitta narsa, bu усиленный shofda qilingan ekan. Усиленный shofni o'chirishimiz uchun ustiga bosib turib, tak. Simulyatsiyani bosamiz va suramiz buni. Mana shu imенно o'sha bulavka qo'ygan joyimizni mana shunaqa qilib sursak, keladi. Tak, bizga birinchi tugmani bu yoqqa qo'yib turib, buni ustiga qo'yishimiz kerak. Buning uchun mana qilib aylantiramiz ekranni, kamerani. Oranjoviy tarafga bosib turib, bu yoqqa olib kelamiz. Buni sal ichkariga olishimiz kerak. Buni shunda bizga aytgan narsa bo'lishi kerak, hosil bo'lishi kerak. Endi tikishni bosamiz. Liniya bo'yicha mana OK bossak, shunda bizga kerak narsa hosil bo'ldi. Endi tugmalarni kiyishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Bu yerda alohida ajratilgan bu instrument застегнуть, расстегнуть пуговицу. O'shanga bosaman. Bu yoqda 2D ekranda tugmalar belgilandi. Tak. Hammasini men bittada belgilaymizda, o'ng tarafdagi tugma bilan belgilab turib, shift bosib turib, petlaga olib kelamiz. Shunda hozir simulyatsiyani bossak, shu tugmalar kiyinishi kerak. OK. Hozirgina mana bu sarfga chiqib turganini. Mana endi bo'ldi. Tugmani yana razmerini aniqlamoqman, esimdan chiqib qoldi. Belgilab turib, tugma redaksiyani shofni belgilab turib, button 1-2 qilamiz va OK. Nima bo'ldi? Shu petli tugma bilan ishlash
Bunaqasi shu bo'ladi. Mana ustiga bosib turib uni o'chirib tashlasak bo'ladi yoki-da o'ng tarafdagi tugmani bosib delete selected pin, delete all pins, hamma bulavkani o'chirdik. Bo'ldi.